Masalan bir odam o'ta chuqurlikka tushib qoldi. Har qancha qo'llab-quvvatlasangiz ham, oyatlar va hadislar bilan tushuntirsangiz ham chuqurlikdan chiqib keta olmaydi. Qattiq cho'kib qolgan. O'zi iymoni baquvvat odam bunaqaga tushmaydi birinchidan. Chunki u hamma narsani Allohdan deb biladi, taqdir deydi, har qanday holatda ham Allohdan deb taqdir endi nima qilamiz deydi, ko'nikib ketaveradi. Ammo iymoni zaif bo'lgan insonlar shunaqa tushkunlikka tushib qoladi. Yoki umuman iymoni yo'q bo'lganlar mutlaqo tushkunlikka tushib, hech narsaga qo'l urmay qo'yadi. Butunlay hayotdan sovuydi, kerak bo'lsa joniga qasd qilishga o'tadi. Bu iymonsiz odamlarni qilig'i. İmanlı adam evvela buna kadar çükürlük ki umumen düşmeydi. İmanı zayıf rah bu geldiği tüfeyle düşüp kaladigen bolsa, ularını kollab, kuvvetlab, türlü tümen rivayetlerden kilitirip, çünkü o şaş hadiselerden kilitirip, o şenden çıkıp geçtiği için yardım veriş mümkün, kollab, kuvvetlab. Yani psikologlerden, üsullerden bir tanesi şu, goya ki o şu adamın gipnoz arkana tasir kıla başlaydı. Bir nesine termültürü koyup, fikrini bir joyga jamlab, bitta nuqtaga yo'naltiradi fikrini va meni aytayotgan so'zimni hammasini bajarasan deydi. Agar aytayotgan so'zlarimga quloq solmasang, e'tibor bermasang, bajarmasang, shu repetitsiyada qolib ketasan tamom deydi. Cho'kasan, o'lasan, palon bo'lasan, piston bo'lasan. Shuning uchun meni gapimga yaxshilab quloq sol. Menga qarab tur deydi. Ko'ziga ter murib tikiltirib turib, keyin gapirishni boshlaydi. Hamma tashvishingni deydi. Qachon qarzga botib qolgansan? Qachon juda ham qattiq bir baloga giriftor bo'lgansan, qachon katta bir ayriliqqa mubtalo bo'lgansan, yoki qachon katta bir jinoyatni sodir etgansan, va hokazo, hammasini eslaysan dedi. Esladingmi dedi? Yaxshi deb esladim, jim turib esladim dedi. Shuni hammasini bitta qog'ozga tushirasan dedi. Qog'ozga yozadi. Falon yoshligim paytida dedi, katta bir jinoyat sodir etganman, masalan aytaylik, ota-onamni pulini o'g'irlaganman. Har gecha shunga vijdonim qiynaladi. Otamga aytolmayman, aytsam meni jazolaydi. Shuni tashvishi bor. Bitta ham yozildi. Ikkinchi ham falon joyda ishlagan paytimda rahbar bo'lib ishlaganman. Xodimlarni maoshini bermasa yeganman uni men. Ular rosa qarg'agan meni. Hanuzgacha shularning qarg'ishi menga ta'sir qilyapti shekilli, umumiy ishim yurishmayapti deb uni yozadi. Uchinchisi falon paytda men xotinimga xiyonat qilganman. Xotinim bilmaydi uni. Xotinimga aytadigan bo'lsam ajrashib ketib qoladi. Bolalarimni oldi, yuzim qaro bo'lib qoladi. Uni ham yozadi. Hamma shunaqa o'zini tashvishga botirayotgan voqealarni yozadi. Yozgandan keyin psixolog uni rosa pishiradi. Gapirib pishirib bitta nuqtaga yo'naltirib, mana shu unda dedi, seni hamma shu qilgan jinoyatlaring shunda bitilganmi? Bitilgan. Mana shular seni tashvishing bo'lib turibdimi? Seni fikringni, xotirangni hammasini shu chulg'ab olganmi? Chulg'ab olgan. Mana qarab turdi. Shuna bu yerda o't qo'yib yondirib yuboradi. Bo'ldi tamom deydi. Sen hamma tashvishdan xoli bo'lding. Bor ketaver deydi. Endi tashvishing yo'q seni deydi. Haligi odam gipnozsa shunda uyg'onadi. Qarasa haqiqatda tashvishlari yo'q. Gipnoz ta'sir qildi unga. Buni shirkli joyi yo'q. Shirk emas. Ammo mabodo shu tashvishlaringni men sendan yo'q qildim. Men aritdim. Mana u narsa hammasi shu sen tashvishing edi, shu bilan yonib ketdi, tamom bo'ldi. Deb Allohni unutib, o'zini bunga birinchi omin qilib ko'rsatib, o'zi go'yoki Allohning rolini o'ynasa go'yoki Allohni o'zi asrasa unda shirk bo'ladi. Ammo mana shu narsa hamma g'am tashvishlaringni shunga yozding. Endi Alloh taolodan so'raymiz. Allohdan so'raymiz. Allohni o'zi va'da bergan, astoydil tavba qilgan insonni kechiraman degan. Shu hozir gunohlaringni hammasini qog'ozga yondirib yuboramiz. Sen haqiqiy tavba qilsan, Alloh kechiradi, birorta gunohing qolmaydi xotiringda. Xuddi gunoh qilmagan insondek pok bo'lib qolasan deb ishontirsa, unda boshqa gap. Yaxshi, bemalol. Insonga manfaat bersa, shu uslub bilan qo'llayversin, foydalansin. Ammo haligi shirk keltiradigan so'zlarni ishlatmasligi kerak.